Assalomu alaykum, videoda kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan Koreyada trendga aylanib borayotgan Dalgona kofesini birgalikda tayyorlab ko'rmoqchiman. Va qiziqarlisi shundaki, siz kamera ortida turib, mana shu kofeni birgalikda tayyorlashingiz mumkin. Umid qilamanki, barchani uyda bu kofeni tayyorlash uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar, ya'ni kofe, sut, qaynatilgan suv hamda shakar bor degan umiddaman. Va buning umuman murakkab joyi yo'q. Tayyorlashning buning uchun barcha mahsulotdan bir kerak bo'ladi. Ko'pincha internetda ko'rganimda, agar kichkina qoshiq, choy qoshig'ini foydalanadigan bo'lsangiz, sal kamroq hosil bo'ladi. Shuning uchun men sal kattaroq qoshiqdan foydalanmoqchiman. Unda tayyorlashni boshladik. Birinchi kofeni qo'shib olamiz. Men birga bir qo'shyapman, ya'ni sinab ko'rish maqsadida men mana bu choy qoshiqdan foydalanmoqchiman. Sal kattaroq, lekin ko'proq bo'ladi degan umiddaman. 1 shakar ko'p degan deb o'ylayman. 1 va qaynatilgan suv. Mana buni sotib olgandim, lekin kichkinalik qiladi deb o'ylayman. Shuning uchun kattarog'idan foydalanaman. Aralashtirishni boshladik. Agar kimning uyida mikser bo'layotgan bo'lsa, albatta mikserdan foydalanib ko'rish ancha osonroq, ya'ni bu hamma mehnatni mikserga qo'ygan bo'lasiz. Aralashtirib shart emas, shunchaki davomiy ravishda shunchaki aralashtirib tursangiz ham yetarli. Chunki internetda shunaqa. Hozircha biz ancha yiroqdamiz, chunki hali ancha bor. Ancha yaqin qoldi. Sutni
mikrovolnovkaga qo'yish esingizdan chiqmasin. Ancha oldinroq qo'yib qo'yish kerak. 3 daqiqa. You just come running by. Qachonki kofengiz mana bu holatga kelgan bo'lsa, bu tayyor bo'ldi degani. Menimcha bo'ldi. Marta 5 minut aralashtirdim, 10 minut aralashtirdim. Muhimi, kofe xuddi internetda ko'rganimdek hosil bo'ldi. Endi esa sut oldindan isitilgan sut sutni qo'shamiz. Sekin-asta qo'shamiz. Ko'rinishi ajoyib. Hali mazasini bilmayman. Mazasini tatib ko'rish vaqti keldi. Agar kimda kim qiziqarliroq kofeni xohlaydigan bo'lsa, ustiga masalan yong'oq yoki qanaqadir maydalangan yong'oqni sepib iste'mol qilish ham mumkin, ya'ni ichish mumkin. Buni sekin aralashtirish kerak. Kofeni ta'mi juda ham o'tkirroq bo'lishi mumkin. Shu sababli buni aralashtirish kerak. Sekin-asta aralashtiramiz. Qachonki sut kofeni rangi bilan ozgina aralashtirgandan keyin bu degani tayyor degani. Ustidan ichib ko'rishni maslahat bermagan bo'lardim. Qachonki uyingizda shunaqa kofe bo'lsa, tashqariga chiqishga ne hojat? Albatta erinmasdan buni qilib ko'rishni maslahat bergan bo'lardim. Hozir tatib ko'raman va albatta aytaman. To'g'risini aytsam, juda ham mazali. Karantin davomida hayotingizda qiziqarliroq yoki bo'lmasa shirinroq yangi narsalar bilan boyitishga harakat qiling va umid qilamanki, bu kunlar ham tez orada o'tib ketadi. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman.
kofe yoqadimi yo'qmi, albatta kommentariyada qoldirasiz degan umiddaman.